Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmatining muxlislari. Bugun Moskvadagi studiyadan men Sohiba Hayitboyeva sizlar bilan to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Bugungi dasturimizning mavzusi: Rossiyada ham o'qib ham ishlash osonmi? Undan tashqari, agar o'sha faol inson jamoat ishlarida ham faollik bilan qatnashayotgan bo'lsa. Studiyamizni bugungi mehmoni ana shunday hozirgi ta'riflarday ham o'qib ham ishlayotgan, undan tashqari vaqt orttirib jamoat ishlarida o'ta aktiv bo'lgan Mashrab Madrahimovni studiyamizga taklif qildik. Yurist Mashrabjonam. Rahmat, taklifingizga. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mashrab, birinchi mavzumizni oldin Moskvada o'tkazilayotgan o'sha keng miqyosli tadbirlardan boshlamoqchimiz. Ham o'qiyapsiz, ham ishlayapsiz Moskvada. Undan tashqari kuzatib boryapmiz. Tadbirlarda juda faolsiz. Masalan, oxirgi yaqinda o'tkazilgan Ramazon chodiri tadbirida bir kunda 1000 kishilik dasturxon yozildi, 1000 kishiga iftorlik berildi va undan tashqari madaniy tadbirlar ham bo'lib o'tdi. O'sha O'zbekiston tarixi bilan tanishtirildi. Mana shu tadbirni tashkillashtirishga qancha vaqt va necha kishi ishladi? Qancha vaqt ketdi? Avvalambor, chin ko'ngildan har bir kim bizga yordam bergan bo'lsa, kim bizni qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, chin ko'ngildan rahmat deyish niyatim bor. Va bu tadbirni nafaqat men va meni do'stlarim 5-6 yigit bolalar bo'lib o'tkazdik, tayyorladik. Ular kela olmadi, afsus. Faqat men bugun bu tadbirga tayyorgarlik boshladik 3 oy oldin. Chunki bundan oldin undan oldingi yil o'tkazgandik, sal vaqtimiz yetmagandi. Bir oy o'tgan yil bo'lgani yo'q. O'tgan yil bo'lmadi. 2016-yilda bo'lgandi. Eslayman. Bu 2016-yilda o'tkazganimizda sal ulgurolmadik. Bir oy oldin tayyorlanib boshlagandik, sal qiyin o'tdi. Bu nimani hisobga olib, bu o'tgan mana o'bitni hisobga olib, bu yil ertaroq tayyorlanishni boshladik va 3 oy oldin. Bu tayyorgarlikda bizga ko'p yordam berishdi. Oddiy mana shu o'zimiz vatandoshlarimiz, elchixona vakillari, o'z hurmatli Bahrom Mahadevich elchimiz Asrafxonov o'zi bu qatnashish niyati bor edi. Afsus, bir-ikki masalan muammolar paydo bo'ldi, kela olmadi. Lekin generalni konsul qatnashdi, keyin O'zbekiston elchixonasi vakillari qatnashdi va bizga juda yordam berishdi. Mana shunday tadbirlarda o'zbekistonliklar qanchalik faol? Bunday tadbirlarda endi yaxshi qatnashib boshlayapti deb aytsak bo'ladi, chunki buni nazakam ko'p emas. Mana boshqa davlatlar fuqarosiga qaraganda bizankilar albatta qolishadi. Mana o'shani ko'rganim uchun taqqoslab aytyapmanda. Qirg'iziston Respublikasi ular juda faol. Hamma yerda qatnashadi, qanday nima bo'lsa ham bor. Tojikiston endi Tojikistonni yechima deb olmayman, lekin O'zbekiston albatta buncha Tojikistonliklarni ham ko'p ko'raman. Ayniqsa diniy tadbirlarda hammasida Tojikistonliklar o'ta aktiv. Bor, ha, yo'q demayman, bor. Lekin bizankilar endi mana yosh, men o'zim yoshlar bilan ko'p muloqot qilaman, ko'p davlatimda nima do'stlarim, yoshlar, o'zbekistonliklar, vatandoshlarim bo'lgandan keyin shularga qarab aytishim mumkin. Endi tanishdilar bu nimalar bilan, har xil tadbirlar bilan. Endi mana internet orqali ko'ryaptilar, qanday nima tadbirlar bo'lyapti, rejalashtirilyapti. Ularga qatnashishni boshlayapti. Mana har xil tadbirlar bo'ladi. Kult plovi yoki musobaqalar, futbol bo'ladi hatto. Shularda qatnashyapti sekin-sekin. Xudo xolasa, mana tez yaqinda yaqin kelajakda xudo xolasa уже ko'p qatnashishga harakat qiladi. Studentlar mana ko'p bizanklar уже universitetlar ichida har bir nimada qatnashadilar-da shu tadbirlarda universitet tomonidan. Siz mana shu jamoatchilik ishlariga qanday qo'shilib qolgansiz? O'zingiz taklif bilan bordingizmi yoki qatnashib yurib tasodifan qo'shilib qoldingizmi yoki o'zi qiziqish bormi? Yo'q, bu to'g'risini aytsam, men eslayapman hozir birinchi
kursda bu 2002 yil bakalavrda o'qiyotgan paytim internetda o'tirgan paytim taklif keldi bitta kursdoshimdan, mana shunday bir tadbir bo'lyapti, boraylik, ko'raylik, qanday bo'lib qatnashaylik deb. Men aytdim, bo'ldi, biz borib ko'raylik deb borgandan keyin menga yoqib qoldi bu shunday tadbirlarda. Shundan keyin qatnashishga harakat qilamiz, nafaqat qatnashish, ham o'zlarimiz ham shu o'tkazishga harakat qilyapmiz. Mana тоже Ramazon chodirasi O'zbekiston kechasi, shuni ham aytsak bo'ladi. Undan boshqa yana ham oxirgi kuni nima yarmarka bo'ldi. Yana ham osh berayotganingizni ko'rdim. Osh tarqatayotganingizni. Lekin u oshni men tayyorlamagandim. Bu oshni endi biz xizmatga borgandan keyin shu osh taqasiga sen O'zbekistonliksan, sen bu ishni bajarasan dedilar, qo'ydilar. Endi bu osh ham bepulmidi yo pullimidi? Yo'q, bu osh pulli, lekin qimmat emas. Bitta porsiyasi 100 rubl, lekin porsiya katta va bu oshni sotilgan hamma pul hammasi xayriy zakat fondiga ketdi. To есть bu pul oshni tayyorlagan undan foyda ko'rmaydi. Foyda ko'rsa faqat savob, xudo xolasa, xudodan. Mana bu masalan zakot fondida volontyor yigitlar bor, mana Jamshidbek, tashkilotchi Sarvarbek, siz o'zi bitta jamoa bo'lib shakllanib boryapsizlar. Shunaqa qanaqadir yoshlar tashkiloti ochish niyatlari bormi yo o'zi bormi shunaqa tashkilot hozir? Yo'q, hozir uni tashkiloti yo'q, lekin biz mana shu tadbirlarni o'tkazayotgandan keyin уже o'ylab boshlayapmiz. Bu qanday qancha daraja aktualni bo'ladi bizni Moskvadagi yoshlarimizga. Mana xudo xolasa tez yaqinda bal o'tkazamiz. O'zlarimiz shu Moskvada yashaydigan yosh vatandoshlarimiz uchun, nafaqat yashaydigan, ishlaganga kelganlar uchun, hamma xullas O'zbekiston vatan, nafaqat o'zbek millatiga, kim O'zbekiston bilan qanday bog'liq bo'lsa, hamma uchunda. Bu xudo xolasa birinchi emas, уже ikkinchi bal bo'ladi. Fevralda уже bal o'tkazilganda 200 odamlik yaxshi o'tdi. Lekin uni bu daraja e'lon qilmadik, chunki bu birinchi opit. Endi xudo xolasa mana shu ikkinchi balni e'lon qilamiz oldindan, shu odamlar yig'ilsin. Juda zo'r xudo xolasa bo'ladi. Programma tuzyapmiz mana. Bunga faqat o'qiyotgan yoshlarni qo'shasizlarmi yoki migrantlarni ham juda katta qismi yoshlar? Yo'q, albatta, albatta. Ha, ochiqchasini aytaman. Birinchi balda faqat studentlar, o'shani eslab aytayapman-da, studentlar qatnashgandi. Lekin nasib bo'lsa, bu balda hamma uchun. Yo'q, biz to'g'risini aytay, birinchi bal o'tkazganimizda bizga mana faqat ishlaganga kelgan vatandoshimiz bo'lsa, biz unga yo'q deganimiz yo'q. Yo'q, ulardan murojaat bo'lmagan. Ular bexabar qilgan. Bu albatta bexabar qilgan sababi biz uni e'lon qilmaganmiz. Chunki o'zimiz ham o'ylaganmizda qanday bo'ladi, birinchi masalan opit, shuning uchun bunday bir e'lon qilmaylik, tanishlar chaqirib o'tkazaylik, ko'ramiz qanday bo'ladi. Xudoga shukr, yaxshi o'tdi. Nasib bo'lsa mana shu ikkinchi balga yaxshi ertaroq oldindan e'lon qilib, to'g'risi katta jamoat yig'amiz, nasib bo'lsa. Mana bu dasturni tayyorlashdan oldin tahririyatimizga kelgan xatlarni ko'zdan kechirib chiqdim. O'tgan kuni ham bir xat kelgan edi. Moskvada, umuman Rossiyada o'qish tartibi haqida. Siz hozir magistraturada, va magistraturaning ikkinchi kursi o'tdingiz, ikkinchi bosqichga o'tdingizmi? Birinchi kurs magistratura tugatyapman. Tugatyapsiz, ikkiga o'tyapsiz. Mana shu o'zingizning tajribangizdan kelib chiqib, mana shu migrantlarni savollariga ham ozgina javob berib borsak, Moskvada, Rossiyada o'qish osonmi, qiyinmi? Unga qanaqa hujjatlar kerak bo'ladi? O'qishni tartibi qanaqa? Bu birinchidan aytishim, menimcha o'qish qiyin emas. Bizangida biz vatandoshlarimiz ko'p aytadi, til bilmaymiz. Xullas, bu haqiqat, ha, tilni bilishmaydi, biladi, lekin kerak darajada bilmaydi. Mukammal emas. Lekin men shunday studentlarni ko'rganman, sizga to'g'risini aytay, mana Xitoydan, Turkmaniston, или O'rta Osiyodan aytsak mayli, mana Turkmaniston studentlaridan ko'ryapman. Yo'q, bularga hech qanday xafa qilishyatim yo'q, lekin shunday studentlar keladi, rus tilini bilmaydilar, lekin o'qiyaptilar. O'qiyaptilar qanday?
parani qoldirmaydilar. Parani qoldirmaydi, u muallim ko'radi, shu qoldirmayapti, harakat qilyapti, albatta zachetini qo'yadi, albatta imtihoniga bahosini qo'yadi. Lekin men til bilmayman deb qolib ketsa, u qolib ketaveradi. Mana hozir ham bizda studentlar bor. Mana bizning universitetda o'qiyapti yigitlar, o'zbekistonlik, lekin ular kelib hozir podfakt o'qiyapti. Podgotovitelniy fakultetda ular tayyorlaydi, rus tilini o'rgatadi. Keyin qaysi specializatsiya bo'yicha o'qish niyati bo'lsa, shunga qarab tayyorlaydi. 1 yil. O'zi bu ham qimmat ham emas. Bitta kurs aytsam bir $1000 bo'lar 1 yil. U sizga yotoqxona opsiyasi ham beradi, registratsiya ham beradi. Bu ham eng muhimi. Mana shu endi men ko'proq Rossiyadagi aholini O'zbekistonliklarning sonidan kelib chiqib savol beraman. Juda katta qismi mehnat muhojirlari. O'sha mehnat muhojirlari ishdan uzilmagan holda o'qiganda qanday yengilliklar bor? O'sha hozir hujjatga gap taqalgandan esimga tushib qoldi. U endi ham ishlab ham o'qish degan sal qiyinroq bo'ladi kimga? Endi yangi kelganlar, bu yerni bilmaydi yo'llar, tartibini nimasini. Endi menga xo'p, menga osonroq, chunki men bu yerda уже anchadan beri o'qiyapman. Kollej, universitet, mana magistratura, men уже xudoga shukr qandaydir darajada bilaman, qanday yo'l-yo'rig'ini, balansini. Biz mehnat muhojirlar albatta faqat o'qib ishlamay bilmaydi. Ham ishlash kerak, ham o'qish kerak. Bunda men maslahatim vecherniy bor, kechki dars bor. Shunday fakultetlarga kirsa bo'ladi. Zavochniy bor. Lekin o'chinda o'qiman desa, uni ham o'ylab topsa bo'ladi. Mana например, bizda ham hozir shu men do'stim bor. U gostinitsada, mehmonxonada ishlaydi. Bir emas, ikkitasi mehmonxonada ishlaydi. Ham o'qiyapti, lekin kunduz kuni o'qiydilar. Kechqurun mehmonxonada ishlaydi. Endi ishi qanday sizga aytay? Tikka turish yo'q, конечно, albatta kechaman. Ular shunday ishda receptionda turadilar, yoki barni stoykada turadilar. Shu ish topsa bo'ladi, harakat qilsa, ayniqsa Moskvada topsa bo'ladi. Bizga eng ko'p so'raladigan savollar o'sha mutaxassislarga esa bilib bering deb yoziladigan savollardan biri Rossiyaning diplomlari O'zbekistonga o'tadimi degan savollar ko'p tushadi. Bu savol to'g'ri aytsam, уже 16-15 ta universitet bor Rossiyaning eng birinchi universitetlari, ularning diplomlari biznes sertifikatsiya o'tadi. Ular qolgan universitetlarni nostrifikatsiya qilish kerak. Lekin hozir shu Rossiya yoshlar ittifoqi orasi va O'zbekiston yoshlar ittifoqi orasida memorandum imzolangandi. Fevral oyida O'zbekistonda Rossiya O'zbekiston yoshlar nimasi forumi bo'lganda o'shanda memorandum imzolandi. U memorandumda yozilgandi, shubi O'zbekistonning diplomlari Rossiyada, Rossiyaning diplomlari O'zbekistonda biznes sertifikatsiya yurishi. Bu memorandum kerga jo'natiladi. Rossiya yoshlar ittifoqi buni jo'natadi Ministerstvo obrazovaniya Rossiya Federatsiyasini. Keyin уже Ministerstvo obrazovaniya uni ko'rib chiqadi. Va O'zbekiston yoshlar ittifoqi kerak nimaga jo'natadi ular ham. Endi bu yerda yurgandan keyin bilmanda O'zbekiston yoshlar ittifoqi qayerga bu memorandumni diplomlar demak nostrifikatsiya orqali yoki nostrifikatsiyasiz o'tadigan o'sha oliy o'quv yurtlari bor. Bor, universitetlar bor. Shular bir universitetlarni mana bir Moskva davlat universiteti MGU Lomonosov nomi, uning diplomi biznes sertifikatsiya o'tadi O'zbekistonda. Keyin bu xulos borda, hozir hammasini aytib chiqaman. Shular o'tadi. Keyin boshqa sal oddiyroq boshqa shaharlardagi universitetlarni diplomlari o'tadi qachon nostrifikatsiya qilingandan keyin xudo xohlasa. Tushunarli. Umuman o'qish Rossiyada o'qish uchun misol uchun yo'q O'zbekistondan yoki boshqa davlatlardan qayerdan O'zbekistonliklar bo'lsa
o'qishga kirish uchun qayerga murojaat qilish kerak, nima qilish kerak? Birinchi bosqich hozir, chunki ayni yoz o'sha qabul komissiyasi oldidan mana shu savollarga ozgina javob beraman. Men o'zim oddiy tilda gapirsam, grant to'layman, byudjetda bepul. Lekin o'zim O'zbekiston fuqarosiman. Lekin Rossiya Federatsiyasi hisobiga o'qiyman. Bu qanday bo'lgan? Rus sotrudnichestvo degan tashkilot bor. U bo'ysunadi prямой ministerstvo образованияga. U shu tashkilotni har bir davlatda o'zini nimasi bor, представительство. Ham Toshkentda ham bor rus sotrudnichestvo. Endi shu rus sotrudnichestvoga murojaat qilish kerak, lekin hozir uje yoz bo'ldi. Buni ertaroq qilib boshlash kerak edi. Lekin magistraturada kiraman deganlar hali ham uspet qilsa o'zirib uspetladi. Lekin mana bakalavriatga byudjetga kiraman deganlar to'rsatsam sroklari o'tdimi deymanda. Hozir uje imtihonlar qabul qilinyapmi deymanda. Martdan boshlanadi. Keyin bu bir variantda ruxsatni endi xudo xohlasa kelasi yilga rejalashtirganlar bo'lsa eshitib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Ruxsatga murojaat qilsa bo'ladi, shu ruxsat tomonidan imtihonlarni topshirsa o'qishga kirish imkoniyati bor va maktabda o'qiyotgan paytda har xil olimpiadalarda nimalarda qatnashsa o'sha olimpiadalardan diplomlar, sertifikatlarni olib kelib ko'rsatsa hattoki imtihonsiz o'qishga kirish sharoitlari ham yaratiladi. Imkoniyati bor. Keyin boshqa yana qanday variantlar bor? Mana uje Rossiyaga kelib, universitetga kirib, hamma bilan birga imtihon topshirib, o'qishga kirish iloji bor. Men o'zimni sizga aytay, o'qitimda men o'qishga qanday kirganman, bakalavriatga. Men kollejni tugatdim. Kollejda juda yomon o'qiganman, zo'r o'zim tugatdim. Lekin ochiqroq aytaman, yuridikni tugatganman kollejni. Universitetga kirayotgan paytim imtihonga kirdim. Vladimir shahrida Vladimir davlat universitetini tugatganman. Imtihonga kirganda katta zalda 100-200 odam o'tiradi. Imtihon o'tadi. Endi siz o'ylab ko'ring. 5-6 preparatorlar, 100-200 odamni imtihon qabul qilsa, ular qanday holatga tushib qoladi. Shuning uchun bu bilan men nima demoqchiman? Shans bor. Shans bor. Qo'rqmaslik kerak. Biz mana ko'p O'zbekistonga fevralda borgandim, mana shu Rossiya O'zbekiston yoshlari forumiga borganda ko'p bolalar, yoshlar maktabda so'raganda o'qishga kirish qanday bo'ladi, nima qiladi deb. Bular men o'zim ularga savol berdim. Siz qanday o'ylaysiz? Qiyinmi, osonmi deganda ularni javobiga qarab men o'yladim, ular o'ylaydi shu qiyin deb. Keyin men endi albatta hamma yerdan unaqa emas, to'g'ridan-to'g'ri ham kelavermaydi. Endi kimga baxt keladi, kimga shunday holatga tushib qoladi. Mayli, hozir deylik, byudjetga kirish imkoniyati kamaygan, chunki o'sha qabullar tashkilot orqali kirish misol uchun qiyinlashdi. Kontrakt asosida o'qishga rozilar masalan hozir ulguradi, to'g'rimi? Hujjat topshirishga ha. Mana bu o'qishlarni narxlari qimmatlik qilmaydimi O'zbekistondagi kontrakt bilan Rossiyani hech taqqoslab ko'rganmisiz kontraktlarining narxlarini? O'zbekistonda kontrakt narxlarini sal eslolmayman, chunki bilmayman, taxminan qancha O'zbekistonda? Xabarim yo'q. Menimcha, bu yerda mana Rossiya. Bu yerdagi narxlarni bilasiz. Mana shu Moskvada eng nimasi bor? O'rtacha universitetlar shunday nimalar bor, masalan, spetsialist nomlangan mutaxassislar, ularning narxlari 90 ming rubl yili, bir yilida. To есть, например, 100 ming rubl, undan tashqari yana arzonlari ham bor. Просто bu nimaga bog'liq? Sizni dollarda aytaylik, bir yil o'rtacha narxi 1 yilga 1.5 ming dollar. O'rtacha oliygohlarni shartnoma narxlari. Lekin 1000 dollar kontraktlar ham bor, lekin bu bog'liq o'rtacha narxini aytyapmiz. Shu o'rtachasi shu 1.5 2000 shunda. 2000 ham bormas, o'rtachasi shu 1.5 dollar bordi. Endi bu nimaga bog'liq? Sizni saylagan universitetingizga qanday daraja kuchliligi, nima o'rtacha reytingda qayerda turadi? Birinchidan, ikkinchidan,
keyin sizni saylagan professiya, to'g'ri sizni sohangiz ham bog'liq. Shu yerda hammasi bir-biriga bog'liqda. Universitet, sohangiz, shu hammasi keyin уже shundan qarab narx chiqadi. Menda bitta do'stim bor, o'zi Moskvada ishlaydi. Lekin zavodda Vladimir shahrida o'qiydi. Men tugatgan universitetda hozir u arxitekturnida o'qiyapti. Mana shu o'rinda zavodning sirtqi bo'limini turlarini ham aytib o'taylik. Bu yerda imkoniyat katta. Sirtqi bo'limning ham bir necha turlari bor. Konechno, albatta, ko'p. Sirtqi deganingiz bu zavod degani. U zavodning har xil endi zavodda u 6 oyda bir boradigani bor. Masofaviy zavodchiga kiradimi? Masofaviy o'qitish distansionni? Distansionnimi? Yo'q, distansionni bu как раз-таки distansionni. Siz hozir zavodchini aytay, zavodchini har bir semestrda tadbir talaba borib, bir oy emas, bir hafta, ikki hafta o'qib keladi. O'z unga materialni berishadi, uylar nimada tayyorlanadi, keyin borib faqat zachet imtihon topshirib nima qiladi, o'tadi. O distansionni xuddi shunday, distansionni endi tomonidan universitet tomonidan sizga vazifalar kelib turadi, siz u nimalarni yechib, tarzi distansionni obratno universitetga qaytarasiz. Kechki vecherniy o'qishlar kunduzgiga kiradimi, sirtqiga kiradimi? Endi qanday sizga aytsam, chunki har kuni kechki payt o'qiladi. Yo'q, zavodchi bu sirtqi. Sirtqiga kiradimi? Yo'q. Vecherniy degani просто o'qishni diplomlar bir xilmi? Mana kunduz kuni o'qiladigan, kech kuni o'qiladigan bir xil. То есть также очный hisoblanadi, lekin farqi faqat shu bu очный kunduz kuni o'qigan, bu очный kech. Ish tomoshabinlarimiz yaxshi tushunsin deb maydalab aytishga majbur bo'ldi. Keyin eng ko'p o'sha migrantlarni yana so'raydigan savollari, bizga murojaatlari mana bu ishlab o'qishda rasmiylashtiriladigan hujjat. O'qiyotgan, o'qib ishlayotgan talabalar patent rasmiylashtirmaydi. Yo'q, rasmiylashtirmaydi. Ana o'sha haqida gapirib bering. Patent faqat shu ishlagan keyin fuqarolar uchun. Talabalar uchun. Agar u o'qib ishlasa qanaqa hujjat bilan ishlaydi? U talabalar uchun spetsialniy razrishenie na robotu, buni tarjimasi ishga ruxsatnoma. Ishga ruxsatnoma. U ham har kimda ham bo'lmaydi. U faqat talabalarga beriladi, ishlaydigan va высококвалифицированный специалист. Bu oliy toifali mutaxassis. Ha, shularga. Значит, talaba bu ishlashga ruxsatnomani olish uchun universitetidan spravka oladi. Shu dekanatidan, o'zining dekanatidan spravka oladi. Dekanat qarshilik ko'rsatmayapti, ishlashga rozimiz. Undan keyin ish joy topadi. Ish joy topgandan keyin shu yerda shartnoma tuziladi. Endi shartnoma emas, o'z ish beruvchidan nima desam-ga tasdiqlaydi, shu ha, men bu talabani ishga olishga tayyorman. Bunga shu ishga ruxsatnoma kirish kerak deganda. Keyin bu spravka bilan ish joyidan bo'lajak ish joyidan to'g'ri ariza olib turib, migratsiya xizmatiga murojaat qiladi. Men talabaman, shu ishlash niyatim bor deb, keyin shu nimani ishlashga ruxsatnomani afanat qilsa bo'ladi. Bu ishga ruxsatnoma 1 yil muddatga beriladimi? 1 yilga beriladi, 1 yilga. U afanat qilish uchun adashmasam, shu Moskvada 13 ming rublmi shunday bo'ladi. Lekin hech qanday boshqa to'lovi yo'q. Faqat 13 ming rubl. Shu endi o'rtachasini aytaman. To'shni patentga o'xshab har oy nalog to'lab yurmaydi. Yo'q, bunaqasi yo'q. Har oy nalog to'lab 4,5 ming rubl. Bu yerda faqat shu o'shanda migrantlar, men aytmoqchi bo'lganim, ular ham ishlab o'qisa, bir taraflama ham bilimli bo'ladi, ham oliy ma'lumotli bo'ladi, ham patentdan qutiladi demoqchiman. Bu yerda ko'p tarafdan yutadi bular. 45 ming rubl ekonomiya bo'ladi bir yilda. 45 ming rubldan ziyod ekonomiya bo'ladi. Eng muhimi oliy ma'lumotli bo'ladi. Undan tashqari eng muhimi shu oliy ma'lumotli bo'ladi, diplom oladi, davlat diplomi.
keyin mutaxassisligi. ertaga bugun xudo xohlasa mana hammamiz kuzatyapmiz, vatanimiz xudo xohlasa ko'p o'zgarishlar bo'lyapti, xudo xohlasa tez yaqinda kelajakda ko'p ish joylari yaratiladi. Shu paytga shu O'zbekistonda shu ish joyi yaratilishiga qarab уже bu oliy ma'lumotli bo'lib borsa unga xudo xohlasa ishga kirish katta imkoniyat bo'ladi, diplom bilan borsa. Shuning uchun bu yaxshi fikr. Men vatandoshlarimizga ham shu maslahat berardim, o'qishga kirishdan qo'rqmaslik kerak va shunday universitetlar bor, ular sizga, men endi ochiqchasini aytay, bizni vatandoshlarimizdan o'zbekistonlik, tojikistonlik talabalardan bu daraja местный, mana shu shu yerdagi mahalliy talabalarday darajada talab qilmaydi. Ularga faqat shu kontraktga kirgan bo'lsa, vaqtida kontrakt pulini to'laydi, o'qishga kelib turadi. Endi kelib turadi deganda ham o'qishni qoldirmaydi-da, dars qoldirmaslik muhim. Ha, dars qoldirgan taqdirda ham shu muallimlar bilan gaplashsa bo'ladi, tushuntirsa bo'ladi. Men mana ishlaganga kelganman, ham o'qiyman. Shu uylanishga tayyorlayapman desa o'sha ularga hech qanday nima qiyinchilik yaratmaydi. Shuning uchun bo'ladi, ilojini topsa bo'ladi. Ko'p bolalarni ko'ryapman, shunday kelib ham ishlayaptilar, ham o'qiyaptilar, hech qanday qiyinchilik ko'rmayapti. Mana bu eng ko'p o'zbekistonliklar tanlaydigan sohalar bu yerda qaysi oliygohga ko'proq kelishadi? Men bilganim, masalan 20 mingdan oshiq talabalar o'qiyotgan bo'lsa, shuni juda katta qismi mishda ekan, yo boshqalarda ham shundaymi? Qaysi sohalarga ko'proq kelishadi? Endi mishdagi studentlar ular направление bo'yicha kelyapti, o'qiyapti. Biz mana Rudenda 1000dan ziyod studentlarimiz bor. Bu yerda Rudenda ham davlat tomonidan jo'natilgan studentlar bor, ham o'zi kirganlar ham bor. Endi qanday sohani ko'p tanlaydi deyish bu savolga javob berish qiyin, lekin men ishim bo'yicha mana shu to'g'risini aytsam, shu ekonomika bir qiziqadilar desam bo'ladi, meditsina, mana Rudenda meditsinaga qiziqishadi, keyin injenerlar. Tomsky universitetlarda bor bizdan studentlar, endi hamma yerda bor studentlar, lekin bu nega men ayniqsa Tomsky universitetini aytdim, adashmasam Tomsky politexnik universitet, bu juda kuchli universitetda, то есть Rossiya studentlar, Rossiya universitetlari reytingida birinchi 10 studentlar orasida, 10 universitetlarning orasida. Plus, lekin bu savolga javob berish kerak. Buni yaxshilab tahlil qilib, keyin analiz qilib ko'rish kerak yaxshilab. Juda ko'p talabalar, o'zbekistonlik talabalar bu yerda o'qib bitirgandan keyin shu yerda qolib ketishyapti. Sizning niyatingiz nima, qolib ishlamoqchimisiz yoki O'zbekistonga qaytmoqchimisiz? Bu savol u yana yil bitirasiz. Xudo xohlasa bitkazib, universitet bitiraman. Endi men to'g'risini aytay, shu Rossiyada уже 18 yil bo'ldi yashayapman, maktab tugatdim, kollej, universitet, mana hozir magistraturadan o'qiyapman, shu kungacha O'zbekiston fuqarosiman. Lekin vatanparvarman. Yo'q, endi xudoga shukur, ota-onam nimasi, ayniqsa otamni nimasi bilan, masalan, mehnati bilan biz o'z tilimizni saqlab qolganimiz bo'lmasa, til hozir ham qiynalaman adabiy tilda gapirishga, lekin ham hisobga olish kerak. Men o'zim xorazmlik bo'lib turib, xorazm shevasini bilib turib, O'zbekistonda o'qimaganman va adabiy qiyin. Bu adabiy tilda gapiryapsiz. Adabiy tilni men qayerda o'rganganman? Moskvada o'rganganman. Shu bizani ko'p do'stlar bor, xudoga shukr, shular bilan ko'p mana shu tadbirlarda uchrashamiz. Tez-tez uchrashib turamiz. Shu bilan, shu oqibati bilan biz xudoga shukr til saqlab qolganmiz. Ammo haqiqatan odam so'kardi. Rus uyda gapirsa. Shuning uchun
Bu yani bir sebep unutmaganimizga. Katta rahmat. Biz hozirga bugunga mo'ljallagan vaqtimiz tugab boryapti. Sizlar bilan keyingi dasturlargacha xayrlashamiz va mashrabga kelganingiz uchun, tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'ling, keyingi dasturlarda ko'rishguncha. Rahmat, taklifingiz uchun rahmat.